Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana navbatdagi mijozimizga Cobalt'imizni salondan chiqarib berdik. 2026-yil, пробег i 0 bo'lishi kerak dedilar. Mana пробег i 0 dan chiqarib berdik salondan. Mana ko'raverasizlar. Niyat qilganlar, havas qilganlar obuna tugmasini bosib qo'yamiz. Mana ko'rishlaringiz mumkin. 2026-yil, mana bonusga коврик, 20 ta benzinlarni qo'yib olib chiqib berdik Cobalt'imizni. Hozir ГАИ da nomer olishga turibmiz mana. MCMdan mana. Niyat qilganlar, nasib bo'lsa, obuna bo'lib, подписка bosib qo'ysanglar, sizlarga ham Xudoyim nasib qilsin mana shunaqa har doim salonda yangisidan olib minishga. Shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Marhamat.